Alo devletini topgeysen ata anen topilmeydi. دوستان همه گا سلام علیکم بگویم پلابچلیک دی سیریال نه یعنی سانی سیون دیگلی اپنز با پروفیل میز دید دامن شو بلند برگی بزن عشقت دی یعنی لیوستان چه بالی بگون من شو پروفیل اونیورسیتین رخبره بیکتاشی که خطا موز لرده ایره شاید طولین کلرده آتانا لرده من بگیم بخشت ماشون سو بگلی اپنه من پرو بیسکرین خمس خلدم بیکتاشی که ایلان امور لرده همش خیلی بیزه که متوجه بود خدا خالص میاد خیلیم کیس کنیم دخدا خالص میان داده این ماشین رو سر چرای لی من نکام ماشین رو سر خلما کتی آنلاین چپل میادی نه آنلاین یوچه ده آنلاین Boylar, filterlar, hamma-hammasini alıştırıp ki hot kıldım. Formuzlar kalıpta alıştırdım. Ama yani ne var ki? Burası leke kuşar bu şey uçtu dertte. Yakışımında. Rahmat leke. Sizlerle ne olacağım? Olmaz kilitirade. Karayısız. Ne ayıp durum bana yana. Leke bana. Ama hamalar arasından biz kursanmaz. Biktaşcan ömrünüz yok olsun. Maşını Leyman, barchalaringiz sog' bo'lsa, mana shu universitetni nafaqat respublikamizda, hattoki jahonga mashhur qilishda sizlar Kimlar ko'ramoqlar? Har kuni ko'raman. Yo'q, sho'r. Menga yoqdi lekin. Zo'r chiqaryapsizlar. Ko'z tegmasiz, zo'r, juda ham xursandman. Havas qilib, lekin hammasiga shukr qilish kerak. Mana Viktorshon aytib bergandir sizlarga. Biz hammasidan shu qog'ona bo'lgan mototsikldan boshlaganmiz. Mana bu shakldan Moskvichdan shunday. Allohga bo'lsin. Farishtalar yuzingiz sizlar shom va sahar saodat tilar. Siz yerdagi farishtalarsiz. Boringizga shukr. Mana bizda yana davom etmoqchiman. Bu birinchi mashinalar bo'lgan ekan, bitta degani. Hozir ota-onalarga mannaqa TikTok'a qildilar mana hozir. Suvi universitetlari bor, o'quv markazlari bor. Nima deydi? Bu bizga yoshlarga faqat motivatsiya. Demak, afos ishlashimiz kerak. Alloh rahmat, yurtimizga xizmat, ota-onalarga xizmat qilishimiz. Hammaga rahmat. Shetdigini bekdir qilgan like bosing. Malu devletini topgeysen, ata anen topilmeydi.